Kvartiraning narxi videoni oxirigacha ko'rishga arziydi. 5-mikrorayon, Nur to'yxonasining ro'parasida 5 qavatli pishgan g'ishtli domning 3-qavatdan 3 xonali, suv tekin narxi desam ham bo'ladi. Kvartira sotuvga chiqyapti. Proyekt bilan tanishtiraman. Asosiy kirib chiqish eshigi, kirgandan chap qismida uyning санузел xonasi. Pastidan tepasigacha kafel terilgan, qulaylik bo'lishi uchun mana bu yerda ham раковина qo'yilgan. Jihozlar kelishilgan holatda qoladi. Oshxonada o'tiribmiz. Yuraklariga qo'l cho'zsangiz, jihozlarni ham kelishtirib beradilar, xudo xohlasa. Uyning birinchi xonasi 65 metr kvadratdan iborat, плюс минус ni hisobga olganda uylar ham katta, bahalovat. Ikkinchi xona, bu yerda esa kattalar xonasi. Narxini taxmin qiling. Narxi 48 800 dollar, kelishiladigan joyi bor. Qiziq bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz, aloqaga chiqishingiz mumkin.